ham arzon chiqqan bir aksiyasi bo'ladi siz mollaringiz. Mana bugun tanamiz 2026-yil sanasi. yangi mollar. Yangi partiya mollarimiz. Sizda eski tuski unaqa mol yo'q ekan. Bahram ukajon endi bu yoqqa kelganda biz senga bir motivatsiyada bizni obunachularimizga bir ehson qilib bir aksiya bir qo'li kaltarab oila bor 5 qo'l bir qilamiz. Bir aksiya qilsam bir bo'ladimi yo'qmi obunachilar? Tanishtiraylik. Oxirida bitta bir bonus bor. Bonusini aytamiz. Ukajon mollar narxini tanishtir birinchi kechi. Mana shu bola bola sigirimiz 5 qo'l. Shinosh kel ukajonim, tishlarni bilan tanishtirib muxlislarimga. Sigirni havosini qarang, yoshligini qarang, ko'rsatib. Xo'p, kel. Shuni ko'rsat. Obzor ko'rash sigirni. Ikkinchi balasi. Ikkinchi balasi bolasi erkak. 10 ta sut olaversin aka. Narxi qancha? 31 million butun O'zbekiston bo'ylab bersin. 12 ta viloyatga 31 million so'm bolasi erkak aksiya. Nechta sutga? Xolasa aka 6 oyda biz uni 25. Nechta sutga nechinchi balasi? 10 taga. 10 ta sutga ikkinchi balasi. Kel ukajonim, bunisini ko'rsating. Xolasa aka Bolasini pandani ko'rsating, gibrid buzoqchani ko'rsating. ko'rsat. Sigir birinchi tug'ishi. Bolasi erkak. Yoshidan bo'lsa uydi-ku. Buncha mol. O'zi ko'z ham oladiganlarga. Gibrid. Nechinchi balasi? Birinchi balasi bolasi erkak. Albatta. Qo'limni shoxlarini ham ko'rsatgin kelgan bir. Shoxlarini kuydiribsizlar ham deyapti bu qo'ysa. Ishlar lezbaligini qaragin. Protez emas. Nechta garantiya? Aka 8 ta. Narxi qancha? Shu 31 million so'm. Bu 31 million so'm bolasi erkagini izlaganlarga. Aka o'taman aka, xayr baraka. Puli yengilmi malosi? Puli yengilni ko'rsatgin. Yengil bo'lsa yengil qilamiz aka. Kel, sog' yuvoshliklarni ko'rsat. Olib satildi, so'rab ko'rsatamiz. Ukajon, kel. Satildi. Mana aka biz urg'ochilik. Urg'och. Nechinchi balasi? Aka 4-5 deyman, 3-qori aka. 3-qori. Yolg'on gap kerak emas, Alloh qarab turibdi tepada. Realni ko'ring aka, realni. Narxi qancha buni? Olib satildi. Narxi. Aka 26,5 million so'm kam bor. 26,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi Yoshligini ochdi. ko'rsinlar. Sigirni polomni ko'rsatib. Yoshliklarga. Yoshlik. Молодец. Bo'ladi ukajonim. Bu sigir bilan bir avzo. Aka bitta kal mol qo'ydim. Obunachilar aytdi, aka dedi. Ololmay qoldim molingizni dedi. Aslan. Aslan. Iziga yana kalmol topib keldi. Iziga bitta emas, ikkita topib keldi. Oshdi. Kaldi bolasini bilan. Sementalga gibrid mana cho'kishcha. Urug'dan qo'yib tushirganman dedi. Urug'dan tushgan. Rangi sariq emas, bu gibrid. Urug'dan tushgan. Shunga, buni ham solib ko'rsat. Xo'p, nechta garantiya bu? Aka 8 tadan qoch chiqqan desam olmaydi. Narxi qancha? Narxi 29 million so'm kamda. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi hammasi ichida. Aka Bonuslariga. vodiylik akajonlarimiz telefon qilyapti aka. Muxlislar, Andijon, Farg'ona, Asaka, Quva. Uzoq aka Surxondaryo deyapti. Dastavka qilib beramizmi? Dastavka qilamiz. Qilib beramiz. Xo'p, bu nechta sutga garantiya? 8 ta aka. 8 ta, 10 ta, 20 ta demaymiz. Qolganingizga rahmatini aytamiz. Oxirgi molimizda ham kalxonlarni tanishtirganlik. Birinchi qorin aka. Buncha Mr. Kal. Qanday shu? Shuni. Kal. Och. Kal qancha bu? 29 million so'm, buni ham kami bor aka. Olsin bir joyga aka. Bolasi erkak urg'och. Urg'och aka biz. Bolachlarni ko'rsating. Nechinchi bola? Buzoqchilar. Birinchi bola. Birinchi bola. Nechta sutga garantiya? Aka 7 tani sovib ko'rib olsin, sutda yengan yo'q hali. 8 ta 10 ta deb yolg'on gapirmaymiz. 7 tani sovib ko'rib olyapti. 29 million so'm dastavkasi. Endi bir bonus ko'rsataylik muxlislarga keyin. Aksiya bo'lsa aksiyani ko'rsatamiz aka, bonus aytamiz aka. Bonus. Mana shu 30 tani aka, Erkak. erkak. Bonuska. Labz aka, buringda ishsin. Aha. Shu 30da bir kambag'al, bir muhtoj oilaga men ihson darajasiga olib borsin, mol qo'ysin. Olib borib egasini uyiga yana bitta narsa olib borib topshirganlardan videosini qo'yib beramiz aka, muammosiz. Любой bir obunachi aka kommentariyaga yozsin, kim muhtoj bo'lsa, kim birinchi yozsa, shu buzovchani beraman men. Osh bo'lsin. Mashallah, bitta kommentariyani yozib, osh bo'lsin. Mana mardlik. O'zbekiston bo'ylab. Shu buzovda bor, mol qo'ysin aka. Eng maladi. Mol qilsin aka, olsin. Bitta kommentariyaga omadli plus bezgini yozib, repost qilib jo'natish esdan chiqmasin aka-ukalar. Bo'lsami? Olsin aka.